assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar youtube ishqvozlari va chorva simental ishvozlari mana bugun haftaning duyshanba kuni 14. dekabr biz farg'ona viloyati farg'ona tumani qo'rg'ontepa qishlog'i maydon mahallasidamiz bugungisyomkamizda nasldor mollar ya'ni simental, golshteyn va angus mollari sotiladi shular haqida sizlarga qo'ldan kelgancha video syomka qilishga harakat qilamiz videolarimizda kamchilik xatolari bo'lsa uzr so'raymiz videolarimiz yoqsa lak like, yoqmasa dizlak bosib o'z fikringizni komentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa videoyimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz ekraningizni o'ng tomonida pastki tarafida qizil подписаться tugmasi bor o'shani bir marta bosangiz bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga miyyastor bo'lasiz qani bizdan uyoqlashmang bitta layk like bosib qo'yinglar iltimos laykni like bosib videoni tomosha qilishni boshlaymiz подреса qilib qo'llasizlar degan umiddamiz qani biz boshladik ay jonivorlar hurmatli obunachilar video syomkamizni boshladik bu yerda mana to'rt dona o'n oylik o'n oylik bo'ldi a o'n oylik toza semental novoslar mana tirik vazni eng kami to'rt yuz ellik kilo bo'lmasam besh yuz kiloni pastida ekan besh yuz kiloga borib bormaydi to'rtalasi ham to'rttalasi ham bir xil ekan mana вash zo'rlaridan ekan eti ham zo'r baquvvatligi ham uzunligi ham hammasi to'qol variantidan va ikkita e, nimamiz bor ekan nima deydi angus bor ekan ikkinchisiga bog'ozlar bitta golishteyn va bitta smentalmi shularni hozir narxlarini sizlarga aytamiz golishte nechinchisiga bog'oz uchinchisiga bog'oz tirik vazni yetti yuz kilodan oshiqroq deyishyapti judayam katta sigir bo'yini oldi yelkasidan o'lchaganda gde to bir oltmish besh chiqadi a bir oltmish besh bir yetmish pastida bir oltmish beshta atrofida bo'yi kilogramm yetti yuz kiloni nag'ida yetti yuz kilo chiqadi undan oshib qolsa ham kerak meni fikrimcha judayam katta sigir ekan yetti oylik bog'oz uchinchi sigar yetti oylik bo'g'oz hammasi yi соскаlar ishlaydi a hamma соскаlari ishlayi yeishi joyida eti ham juda judayam zo'r ekan ko'z tegmasi mana juda katta sigir ekan buni narxi qancha o'ttiz million oladigani bo'lsa iloji boricha akamiz aytishyapti ishqozlar telefon qilishsin olaydigani bo'lsa 30 million so'm kelishamiz telefon qilishsan ishqoz telefon qilisin deyaptilar 25 ta sut bergan ekan o'tgan xudo xolasa 25 tadan ko'p sut beradi deyishyapti o'tgan faqat bolasini emizishib shuna sog'ishnib ko'rgan ekan mana ko'rib turibsizlar juda ham yetti yuz 700 kg atrofida 1.65 besh bo'yi, 3 uchinchisiga bo'g'as. Sementalimiz shoxi kuydirilmagan variantidan ekan bo'g'as? Ya yo ya 3 uchinhisiga bo'g'as. Necha oylik yetti oylik bu ham yetti yuz kiloni ag'dad dedingiz a yetti yuz kiloni ag'dagan juda katta sigir ekan jonivor bular nimalar ishlaydimi soskalar hammasi soskalarni hammasi ishlaydi judayam yeti baland ekan buni yetti oylika buham yetti oylik qo'l solingan naqd bog'oz yeb icishiga hamma yog'iga javob berishadi soskalari ishlaydi ekan bo'yiga keladigan bo'lsak bir oltmishga borib bormay qoladi balandligi bu golushteyndan ozgina kichikroq lekin yo'g'onligi tarafida yetti tarafidan baland narxio'ttiz o'ttiz million so'm kami bor ishivoziga evet. ishqivozi akamiz aytishadi faqat sotiladigan narxlarni aytaman deyishdi hozir işte. kadr orqasida gaplashdik o'ttiz million so'm agar oladiganlari bo'lsa telefon qilsalaring mana shu sigillarga kelishtirib xudo xohlasa berishadi ikkalasi ham zo'r narsalar ekan juda katta narsalar keyingilari anguslarimiz angus tozasiemas bu chachishgan variantidan ekan bular bitta tug'ib o'zi ikkinchisiga bo'g'oz ekan ikki oylik uch oylik shunaqa bo'g'oz e, anguslar e, bularni narxi nechi oylik narxi qanaqa o'n sakkiz yarimoncha ka o'n sakkiz yarim milliondan kami bor a olti ariqqa eslaringda bo'lsa bundan nagi ikki juma oldin anguslar chiqqan shularni sherigi chiqqan ha. shularni sheriklarini sotishgan 18 sakkiz milliondanmi shunaqa sotilganmi shular ha shularni sherigi chiqqan bular tirik vazi qancha chiqadi uch yuz elli kilo chiqadimi uch yuz ellik kilodan chiqadi tirik vazni ikkalasi yani ham bog'oz ekan ikki oylik uch oylik ekan kechkiroq bo'g'ozlardan o'n sakkiz yarim million so'mdan kami bor mana anguslarimiz bularni ham eti juda oh, baland ekan tozasi mas o'sha chachishgan oq boshga chachishib ketgan bo'lishi mumkin o'tkazib yuboravering bularni mana bularni narxlarini aytdik bitta golushteyn bitta simental, simentaldan juda katta ekan ko'z tegmas va ikkita gibrid e, anguslarimiz keyingilari novoslar bu qolar toza sementallar toza qonlisidan e, to'qol variantidan ekan o'sha tirik vazni eng kami 450 kg, 500 kg besh yuz kilo pastidagi e, sementallar bularni narxlari qancha deysiz endi bularni narx o'n to'qqizdan kami bor ishqvozi bo'lsa kelishiladi a e?

kilogrami aniq to'rt yuz ellik kiloni tepasida besh yuz kiloga yaqinlashib qoladi endi <coughs> biz xomcho'd qilib aytyapmiz kelishib olasizlar lekin judayam etlari baland ekan ko'z tegmasi mana hali buzov o'n oylik semental buzovchilar ekan emlamalari bo'lgan a yashurga qorasonga hamma yo'g'i повторны ikki marta bo'libdi yashurga mana manasi vaще yo'g'on ekan ko'z tegmasa ustida bemalol nima deydi tuxum qo'ysangiz turaydigan blb qolibdi hali buzuq ekan bular o'n sakkiz oyda xudo xohlasa kurak buzadi o'shanda yemlasangiz xudo xohlasa bir tonnalik novos bo'ladi yana bir yil bir yarim yil yetaasa bir tonnalik o'sha chempion novoslardan bo'ladi tozalaridan ekan bu quloqlarda shu qayerda nimasi bu sirg'asiquva nasillikdan olib kelganmi quvadan quvadan naslchilik fermasi bor ekan o'sha yerdan olib kelishgan ekan tozalardan ekanda jonivorlar bag'bag'lari osilgan mo'ynlari ham yo'g'on ekan quloqlari ham katta katta ha dumba sol bular nima yeb shuncha et ushlab turibdi bular somon bilan aralashtirasiz kepaya berasiz kepaydi примerно ertalab kechqurun nechi kilo yeydi bir, bir kunda bir mahal biraz, bir mahal berasiz bir mahal ikki kilodan yeydi nechi mahal berasiz bir mahalmi ikk mahal bittaa bitta bosib solib qo'ysa shu ittasi soladi bo'lmasa hozir bor ekan itta soladihu ha oxiriga bitta solasiz to'ldirib ertadan keyin yana solinadi o'sha ikki mahalga o'tib ketaveradiyeyishga solinar ekanda bir rejim yo'q ekan ikki mahal o'zi особый ikki mahal lekin ikki kilogramm bir kunda kepayaydi ekan bir mahal kepayib berilar ekan mana shu holatda turibdi mana o'zi ko'rib turibsizlar buzov hali ishqivozlar shoshilinglar mana o'sha ko'pchilik obunachilar so'rashgandi sementaldan ko'proq chiqaring deb mana juda judayam kam chiqadigan noyob variantlaridan naslchilikka olsangiz ham bo'ladi bemalol boqqan ishqivozchilikka люboy xonasiga o'ynaydi sigirimiz ham zo'r ekan faqat shoxi kuydirilmagan kuydirilmay qolgan variantidan ekan lekin toza semental ekan ozi bo'yi ham aytib turibi ranglari ham hamm yog'i aytib turibdi katta sigir ean larmizga qiziqdim men zo'r ekan jonivorlar kim olsa ham mazza qilib boqsin eng uyg'oni mana shu k ichida bo'yi qolganlariga qaraganda jichha kichikroq lekin unaqasiga ham дутый широкий ekan mana ko'rib turibsizlar o'sha katta 700 yuz kilogramlik nimamizdan kichikroq, jiccha kichikroq bo'lib turibdi Golishda golushtdaen men o'sha 130 sm ko'rdim bo'yini 150 bo'lmaydi, 130, 135 chiqib qolsa kerak xudo xohlasa alloh yolg'on qilmasa shunaqa atrofida chiqadi mana yemlari buni ichiga somon aralashtirgan mana somon keyin o'sha har bitta molga mo'ljallab turib kg dan kepaydi ый ekan. 10 tomon bo'lsa o'sha 20 10 tomonga yigirma kilogram kepaa sepib qo'yishar ekan mana shuni yeb yotar ekan. tugasa yana qo'yib qo'yilar ekan xullas bir kunga ikki mahalga mo'ljallab turib oxirida oh, to'ldirib qo'yishar ekan bu yerda mana suv bor suvni ichi yotilaveradi telefon nomerni ayting to'qson birlik oltiyolti yuz oltmish to'qqiz yirmao yigirma to'rt oltmish to'qqiza iloji boricha iltimos yana bir iltimos qilib qolaman ish olay olaydigani telefon qilsalaring xudo xohlasa kelishtirib beradi yana boshqa keyinroq kuzga ham yo bahorga deganlar bo'lsa xudo xohlasa akamizda yana pостоянно bo'ladi olib kelishadi telefon nomerlarini saqlab e, qolsalaring topib berishadi hozircha shu deganlar bezovta qilsin deb iltimos qilishyapti ko'pchilik olmaydigani ham aka kuzda boraman bahorda boraman yozda boraman bitta topib berasizmi deb telefon qilishyapti vaqtlari yo'q ekan firma katta shuning uchun e, iltimos kamroq bezovta qilsa iloji boricha olaydigani telefon qilsa maqsadga muvofiq bo'lardi iltimos qilib qolishdi sizlardan ham iltimos qilib qolardik oladigan ishihozlarni telefon olasizlar, xudo xohlasa toza narsalar ekan hammasi mana firmalarimiz shu hurmatli obunachilar shuning bilan video syomamiz o'z nihoyasiga yetdi kamchiliklari xatolari bo'lsa uzr so'raymiz videolarimiz yoqqan like, bo'lsa layk bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring e'tiborlaringiz uchun rahmat o'zlaringni ehtiyot qilinglar поделится qilib qo'llab quvvatlab turasizlar degan umiddamiz mana shu akamiz mana boqishar ekan aka qalay aka bu novoslar yeyishi kombaynmi yeyishi mana zo'r mana etlari zo'r ekan kam bo'lmay aka ilohim hammani uyida shunaqa sementallar to'lib toshib kamida ikkita shunaqa bir tonnalik novos bo'lsin ilohim omon bo'linglar